Ye, bitiruv kechasiga pensiyaga chiqqan ma'lumlar ham aytilganmidi? Lenta tag'ib olganiga o'ylaymi bu mo'maychalarni? Voy obim, Nozi, sinfdoshlarimizga kel. Ye, onasini emsin, shular sinfdoshlarimmi? 20 yilda beti bilan urishib qolibdi-ku bular. Men ketdim. Obid, Nargiz. Nargiz, mana ro'molcha kimniki? Meniki. Ro'molcha seniki, sen esa meniki. Turia qol. Ye, mana protez kimniki? Protez meniki, men esa seniki. E, xudo saqlasin. E. Nargiz, Saodat, Nozi, onaxon yaxshimisiz? Voy, men sinfdoshing Gulbahorman. Voy, qizlar, kimda nechta nevara bo'ldi? Jinni kimga gapiryapti? Bu yerda qiz bola yo'q-ku. Menda 5 ta. Menda 3 ta nevara bo'ldi. Ya, hamma birinchi bolali bo'lishdan boshlasa, sizlar birinchi nevarali bo'lishdan boshlaganmisizlar? Nima undaysizlar sizlar? Boshidan erim telegramlarim ulab, telefonlarim tekshirib yurardi. Hozir ishi ham yo'q. Ha, men ahmoq даже eriga ham qiziq qolmagan kampirchalarga chiroyli ko'rinay deb 400 mingga ipodromda yangi kostyum birga olib bordim. Partalar, do'stlar, hamma narsa o'sha, hech narsa o'zgarmagan. Даже partalar o'zgarmagan. 20 yilda ichida qanday bitib qarib ketdilar? Ketdik, ozgina o'ynaylik-da, chalg'aymiz. Sinfdoshlar 20 yilda bir maktabda yig'ilib qolibmiz. Obid, bitta sho'x qo'shiq o'ynaylik. Copia, copia, copia aí da gente. Copia, copia, mas estamos sempre à frente. Copia, copia. Yo'qchi, bizlar bunday qo'shiq o'ynolmaymiz. Bolam, o'zimiznikini qo'y. Baxtu davlat boshimdagi toj, kuy alanga yangrar dilxiroj. Baxtu davlat boshimdagi toj, kuy alanga yangrar. E, onalar operatsiyasi qilardi-ku bular. Tushunmadim, DJ. Biliyor musun ben Taşkentliyim? Sokakta bugün ben şaşkınım. Voy boshim. Voy belim. Voy boshim. Qizlar, uzr, kechga qoldim. Endi mana maktab qorovuli amakichaga nima bor ekan bu yerda? E, jo'ra, men sinfdoshingman-ku. Ya nima bo'lasizlar? Olgan kreditlar foizini yoshliklaring bilan to'layapsizlarmi? 40 ga kirmay boboy bo'lib qolsan-ku. Obid, nima yangiliklar? Yangilik Iskandar Buildingsda endi xonadonlarni onlayn sotuv yo'lga qo'yildi. Endi dunyoni istalgan joyidan turib bemalol xonadon xarid qilishing mumkin. O'zingda nima gaplar? 3 ta nevaradan keyin 7-siga homiladorman. Ey, hechgina bir bekor o'tirmaysizlar, ey. Endi bizda plan borda. Erta bahor bitta, yangi yil tagi bitta. Ey, o'l. Ey, ustoz kelyapti. Assalomu alaykum. Voy, bu ustoz emas, sen ikkita nasibaman deb yurganing. Biz sinfdagi Dila-ku. Diliya? Привет, обидчик.